9 yaşar qizaloqning ayovsiz va doimiy ravishda kaltaklanishiga sabab nima? Nima bilan urdilar? Yo'qlov bilan. Nega uni yon atrofdagilar himoya qila olmagan? Yuvintirib, kiyintirganim yo'q qaytib. Buxoroda yuz bergan bu voqea qanday yakun topdi? Bugun norasida bolaning ahvoli qanaqa? Barcha sahna batafsil xayrli oqshomda. Barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ushbu voqea sizni ham larzaga solganligi aniq. Shunchalik qattiq ta'sir qildiki, bola uvoldi unaqa odamlarga. Uvol. Endi o'g'il ona ekan mayli, ota o'ziniki-ku. Faoliyatim davomida mehribonlik uyida bunga o'xshash voqeani hali ko'rmaganman-ku, lekin bolasini yelkasidan itarib kelib mana shu yerda yashashga majbursan deb ketgan onalar bor. Endi ularni ona deyish mumkinmi yo'q bilmadim, lekin bu holat juda ham nafaqat ayolni, o'zi insonman degan o'sha mavjudotni larzaga soladigan holat. Uyga qaytishda oqshom avtobusda ketyotib, qayta-qayta ko'ryapman-da o'zimga kelolmayapman. Holatimni ko'rgan, yonimda o'tirgan ayol, singlim sizga yordam kerak emasmi? Nima bo'lyapti dedi. Yo'q, o'zim dedim-da, keyin aytdim yonimdagi ayolga, qarang, shunaqa ish bo'pti Buxoroda desam, u ayol aytdiki, yo'q, bu inson emas dedi. Agar inson bo'lganda insoniy fazilat degan bo'lganda bunaqa holatda o'z farzandiga odam dushmanini bolasiga ham bunaqa yomonlikni ravo ko'rmaydi degan fikrlarni bildirdi. Mazkur dahshatli voqea borasida savollar ko'p. Keling bir boshdan boshlasak. Hammani larzaga solgan voqea Shofirkon tumanidagi mahalla qozi mahallasidagi xonadonlardan birida yuz bergan. Halima Halimova mazkur mahalla fuqarolar yig'inining xotin-qizlar bilan ishlash va oilalarda ma'naviy axloqiy qadriyatlarni mustahkamlash bo'yicha mutaxassis sifatida 3 yildan buyon faoliyat yuritib kelmoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, marhamat. Halima opa, faoliyatingiz davomida turli xil ziddiyatli vaziyatlarga duch kelgansiz, lekin shukrona bilan bog'liq muammoni yechimini topish oson kechmadi. To'g'ri. Onasi bir necha yillar farzand ko'rmaganligi uchun birinchi oilasidan ajrim bo'ladi. Asli Surxondaryolik bo'lib ayol bizni qishloqda kelin bo'lib kelib, shu xonadonga tushgandan keyin Shukrona dunyoga keladi. Allohga shukrlar aytish uchun Shukrona sifatida ismini ham Shukrona qo'yishadi. Lekin aradan qisqa vaqt o'tib, ona dunyodan o'tib, ota boshqa Qashqadaryodan bir ayolga uylanadi. O'g'ilcha dunyoga keladi. Balki o'sha o'g'ilcha dunyoga kelgandan keyin ham onani fikri o'zgargan bo'lishi mumkin, ya'ni o'gay onani. Hikoyangiz davomini lavhada tinglasak. Endi hayotda hamma narsa bo'ladi. O'gay ona kelgandan keyin shunday insonlar borki, o'z farzandidan ham yaxshiroq asraydi. Shunday insonlar borki, uni ko'rarga ko'zi ham yo'q, azob berishdan u yoqqa o'tmaydi. Ko'cha ko'yga ko'rsak, hamesha ko'zi ko'kargan, oyoqlar ko'kargan, ko'zlari qizargan, shunday sochlari yulingan bir avvolda ko'raylik qancha. Shunga biror marta meni onam urdi, otam urdi demasdi. Senga nima bo'ldi? Nimaga bunday qilib yuribsan? Desak ham gapirmas edi. Aytmay, javob qaytarmay, yo yiqildim deydi yoki bo'lmasa qochib ketishga harakat qilaydi. U yosh bacha. Bir parnonga zor, bir qoshiq avqatga zor. Qaysidir qo'shnilarniga kirib, xuddi tilamchidek qornim och, menga non bering, avqat bering deb. Ne ahvolda ko'rasiz? Ota ona o'zlari avqat yeb, o'zlari mashaq qilib o'tirsa, buni ko'chaga qo'yadilar. Uydagilarni nach ko'raydik. Xo'jayinim shuna yig'lab, shuna nima rahmlar kelaydi. Mahalla ahli bilgan. Qo'ni qo'shnilar bilgan bu vaziyatni. Qo'ni qo'shnilarni aytishi bo'yicha, mayli shu qizcha nogiron bo'lsin, shu nogironlik nafaqasini olib, o'shani o'zim boqib yuraman, lekin bolalar uyiga topshiringlar deb murojaat qilgan ekanlar, agar sizlarga ortiqchalik qilsa, beringlar bolalar uyiga deganda, yo'q, biz o'sha nogiron bo'lsa ham o'zimiz saqlaymiz, lekin bermaymiz degan. Yo'q.
Otası nima? Yo'q, otasi pensioner, 68 yoshda. Jarohat yetkazib, invalid holatga keltirib, to'g'rimi? Keyin u orqali nafaqani kattaroq miqdorda olish. Bu qadar pastkash. Hozir ham nafaqa oladi o'qishcha. Faqatgina boq yo'qotganligi bo'yicha oladi. Onasi boqayotganligi uchun. Onasini yo'qotganligi o'sha uchun nafaqa oladi. Mushta bo'lgan. Kun qo'shnilarga kelsak, bunga javoban qarshi chiqolmaydi. To'g'ridan to'g'ri o'sha otasi ko'p tomonlarga yuguradi, ustidan shikoyat qiladi, tuhmatlar qiladi, arzabozlik qiladi. Bu vaziyatda qo'rqqandan keyin hech kim qarshi chiqa olmaydi. Qo'shnilarning fikrini tinglasak. Uyimizga kelaydi birday, hayboridan yeb ichirib, hatto kelib yuvintirib ham kiyintirganimga mana shunday ham haqorat qildi otasi. Qaytib keyin olib kelmadik. Hakisa yedirib ichiradiga yuvintirib kiyintirganim yo'q qaytib. Men to'g'ridan to'g'ri 5-6 marta ogohlantirganman o'ziga shaxsan. Lekin quloqiga olmadi. Qishloq oqsoqollarini to'plab 2-3 marta yig'inlam qildik. Bir necha marta ogohlantirganmiz. Bir necha marta. Bir marta, 2 marta emas. To'g'ri gap bilan u tushunmasa. Onasi hozir 91 yoshda. Shukushi ham menga murojaat qilgan. Seni tengdoshing. Sen uçaskanın şu kışlağını vakilisin. Sen rahbar bulup gelin. Beni şunga nasihat kıl. Degen payda şu yüzge yakınlaşken onanı hem tılga olup bulmadığın hakaratlarla rencidken joylar bu. Uşa koyunu koşullar hem kapırışka cüret et olmalar. Çünkü dadasıdan hamma korkan. Bu endişemiz loqaytlikda. Qo'rqdik, endişe deyishyapti, faqat loqaytlik. Qo'ni qo'shnilar otasini bitta tazyiqidan qo'rqib harakat qila olmasa. Bizning yoshligimizda har bitta farzand uchun o'sha 7 ta qo'shni haqiqatda ota-onadek edi. Nazorat qilardi, qayerga bordi, keldi, oilani tinchligi. Mana hozir biz aytayapmizki, hali nosog'lom muhit bo'lgan oilalar soni ko'payib ketyapti, yoki bo'lmasam o'sha suitsid holatlari ko'payib ketyapti. Lekin mahalladagi, yon atrofidagi qo'shnilar shu darajada hali buzilish darajasiga kelguncha ham bu sekin-sekin xuddi hali yara o'zidan gazayotib borayotgandek oilada ham shunaqa kichik-kichik janjallar orqali bo'ladi. Qo'ni qo'shnilar aytadi, sizlar mahalla yordam beringlar. Men aytdim, men o'z vakolatimdan harakat qilaman. Lekin faqat sizlardan bitta iltimos murojaatnoma kerak, ya'ni ariza. Asos kerak. Asos kerak. Asos bo'lmaganligi uchun oldindan harakat qila olmadim. Ancha qiynalib qoldim mana shu boshdan harakat qila olmaganligim uchun. Bu yerda meni ham aybim, meni ham kamchiligim bor-da. Qonun nuqtai nazaridan qaralsa, o'sha joylarda mahalla posboni bor, mahalla fuqarolar yig'ini bor, raisi bor, oqsoqoli va yoki boshqa mutasaddil bor, o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashib, o'z o'rnida shu voqealarga, nafaqat u, boshqalar ham shu narsaga bir insoniylik jihatdan bilan birga nima deydi, mas'uliyat yuzasidan qaraganda ehtimol shu yara bo'lib ketmagan bo'larmidi, shunchalik holat yuzaga kelmasmidi. Mahalla ahli zulmkor ota va o'gay onani ogohlantirishga ozmi ko'pmi harakat qilishgan. Halima opa ham yaxshi gap bilan ularni tartibga chaqirishga uringan. Uyiga borib o'sha otasi bilan, o'gay onasi bilan o'tirib gaplashib, ulardan iltimos qilib so'radim. Bu ham norasida go'dak, bu hali qizaloq yosh, endigina 8ga kirdi. Bunga parvarish kerak, tarbiya kerak, iltimos bunga e'tiborli bo'linglar deganimda menga to'rdan to'r qo'pollarcha otasi tomonidan haqoratlar bo'ldi. Bu tarzda vaziyatni o'zgartira olmasligiga ko'zi yetgan mutaxassis fakt asosida ish ko'rishga kirishadi. Bir kun uyimni oldidan ketayotgan ekan, to'xtatib so'radim, Shukrona, seni kim bu ahvolga soldi? Sinfdoshlaringmi, maktabdoshlaringmi? Hamma joyi ko'kargan, ham barmoq shunaqa qisgan, qizar ko'kargan. Lekin tirnoq izlari alohida qolganda, ko'rsangiz bir qo'rqinchli holatda edi. Keyin so'radim, Shukrona, senga nima bo'ldi? Dedim, aytmadi. Kelmasam ta suratga olib qo'yay dedim-u, shu holatni suratga oldim. Otasi gap orib aytgan, shunday mahalla bu deb aytadi mana. Mahalla bu mana suratga oldilar, yo'lga to'xtatib degandan keyin shu o'zimga ham gapirmasdan to'g'ridan-to'g'ri yuqoriga murojaat qilganlar. Shu mumkinmi so'roqsiz suratga olish? Haqiqatan ham mumkin emas. Lekin bu holatda xizmat vazifamdan kelib chiqib, buni o'rganmasam, tashab qo'ysam bo'lmas edi.
bir necha bor vaziyatni o'zgartirishga harakat qilgansiz, ammo sizda ham hadik bo'lgan. Yuqori mutasaddilarga bildirgi berib, bunga kurash e'lon, ochiqdan ochiq kurash e'lon qilingandan keyin pichoq olib meni o'ldirish uchun juda ko'p marotabalar yurdi. To'g'ri, meni ham oilam bor, meni ham farzandlarim bor. Turmush o'rtog'im, qo'ysh ishingni. Sen bu ahvolda qanday yashab bo'ladi? Agar senga birga bo'lsa, yana ikkita farzandimiz, ikkitasi uylik joylik bo'lganmiz, yana ikkita farzandimiz bor. Ularning taqdiri nima bo'ladi degan bir qanday desam qo'rquvday ham bu nimada ham bo'ldi-da. Bu oson gap emas. Lekin hech narsa sizni to'xtatmagan. Chunki men ishonganman. Mani ortimda qonun bor. Qonun ustuvorligi birinchi o'rinda. Qolaversa, yon atrofdagilarga befarq bo'lmaslik Halima opaga bolalikdan yo'ldosh edi. Men o'zim ziyoli, o'qimishli oilada dunyoga kelganman. Otam rahmatli Rus tili va adabiyoti fan o'qituvchisi, oilada 9 farzanddan 9-inchi farzand bo'lib, 7-talari dunyodan bir vaqt o'tganlar, oxirida shu 2 akka ukagina bolalikka qiynalib o'sganlar. Voyaga yetgan davrlar urush davriga kelib qolgan. Akalarni armiyaga chaqirgan vaqtda o'sha birdaniga urush bo'lib, bomba tushgani yo'q bo'lib ketgan. Xullas qaram, dadamni o'zlari yakka yolg'iz qolganlar, bir o'zlari Halima opaning rahmatli onasi ham asli ukrainalik bo'lib, 2-chi jahon urushi davrida O'zbekistonga kelib qolgan. Qizaloqni befarzand oila o'z bag'riga oladi. Yaqinlardan ayrilib qolganliklari uchun bo'lsa kerak, o'shda mehr tuyg'usi juda baland edi. Dadalari Mustafa Halimov edilar, maktab direktori, u kishi ham katta-katta lavozimlarga ishlab kelganlar. Bu oila juda ham hammaga o'rnak bo'ladigan oila edi. Dadam rahmatli, biz maktabda o'qib yurgan vaqtimizda istoparlar tashkilotini tashkil qilib, o'quvchilar bilan birgalikda dom-daraksiz yo'qolib qolgan kishilarni yoki bo'lmasa urushda halok bo'lib, qabri qolib ketgan insonlarni topishda o'z hissalarini qo'shib, ko'pchilikning dardiga malham bo'lganlar. Insonlar hamma vaqt bir-biriga mehrli, oqibatli bo'lish kerak. Siz ana shu narsaga e'tibor bering, shu izdan yuring. Xor bo'lmaysiz. Hech qachon kam bo'lmaysiz deydilar. Mehr oqibatli bo'lish o'zi oiladan boshlanadi. Bolalikdan boshlanadi. Mana shunday muhitda ulg'aysa, keyinchalik ham boshqalarga ko'rsata oladi. Mehr ko'rsata oladi. Farzand aytganingizdan ko'ra o'sha o'zingizni qilganingizni ko'proq o'rganadi va o'sha, demak, shu oiladagi muhit eng birinchi maktab. Bu ayol mehrni his qilib ulg'ayganda o'zi ham shuning uchun ham bu qizga nisbatan mehrsizlik yoki loqaytlik qila olmagan. Kunlardan birida Shukrona bilan bo'lgan uchrashuvdan so'ng siz qat'iy qarorga keldingiz. Bir kun magazindan kelayotgan ekan chaqirib oldim. O'sha vaqtda ko'zlari ko'karib yumilib qolgan, hech nimani ko'ra olmaydi. Juda katta shish. Keyin nafaqat ko'zida, butun qo'l oyoqlar tanasi shunday ko'karib ketgan, qattiq narsa bilan urilganligi aniq turaydi, ko'rinib turaydi. "Senga nima bo'ldi?" deb so'raganimda, shu non choy yeb ichib o'tirib aytdiki, "Oyim urdilar" dedi. "Nima bilan urdilar?" deganda, "O'qdoq bilan" dedi. "Otanga aytmadingmi?" dedim, "bilishlari kerak" degan vaqtimda, "Yo'q, dadam ishga edilar" dedi. Lekin bu holatni suratga olib, kichkina qisqa videoga olib qo'ydim. Endi har holda bu vaziyatni bo'lishi oson bo'lgan yo'q, chunki otasidan qo'rqadi, onasidan qo'rqadi, hech qachon oshkor qilmagan. Faqat o'sha ertalabki so'rog'imdagina oshkor qilgan. "Nima qilding ko'zingni, onajon? Yana urib oling bir yerga. Ha. Nima bo'ldi, bacha? O'ying urdilar. Dadangiz nimadilarmi? Ko'zlari oldida. Ishlaydilar. Nima bilan urdilar? Yo'qlov bilan. Larzaga kelib o'tiribmanki, hatto bir narsa deyishga ham o'sha Zumrat va Qimmat ertagidagi o'gay ona ham shu darajada bo'lmagan-e. Hayotga farzandni ota-ona keltiradi.
farzand so'ramaydi ota-onadan mana dunyoga keltirgin deb. Shunday ekan barcha ota-onalar farzandlarini baxtli, sog'lom, tarbiyali bo'lib voyaga yetkazishga mas'ul shaxs. Hamma ota-ona ham mana shu mas'uliyatni anglab yetmaydi. Anglab yetmaydi. Anglab yetmaydi. Qilmaydi. Respublikamizda 23 ta ota-ona qarovsiz qolgan soppa sog'lom bolalar yashaydigan mehribonlik uylari bor. Mana shu mehribonlik uyda yashayotgan bolalarni 80-90% da ota-onasi bor. Soppa-sog'. Bolalar ham soppa-sog', ota-onalar ham soppa-sog'. Faqat ota-onalar o'zini ko'ngil ko'chasida yashovchi ota-onalar. Pul topsam yaxshi, uy qursam yaxshi yashasam, bolani taqdiri ularni qiziqtirmaydi. Mana shu voqea shuni ham ko'rsatadiki, yurtimizda hech bir bola himoyasiz qolmaydi. Davlat haqida qayg'uriladi. Men birinchi bo'lib tuman xotin-qizlar qo'mitasiga bildirish berdim, mana shunday vaziyat deb suratni, videoni ko'rsatdim. Nima qilishim kerak? Maslahat so'radim. Bu murojaatni ko'rib hayron qoldik. Faoliyatimizda barcha muammolarni, murojaatlarni ko'rganmiz, lekin bunaqangi murojaat birinchi martaga duch keldik. Tezgina ishchi guruh tuman ishchi guruhini tuzdik. Ishchi guruh bilan borib o'rgandik. Ishchi guruh tuzgan vaqtda mahalla raisimiz ham faollarimiz bilan birgalashib yordam qilib, ularni bolnitsaga yotqizishga harakat qilish yordam berdilar. 21 kunda bo'landi. Tibbiyot birlashmasiga ham rahmat aytaman. Chunki ular ham yaxshi parvarish qildi. Raisimiz Yullashova, viloyat xotin-qizlar qo'mitasi raisi Ibragimovani sa'y-harakatlari bilan, xususan Ibragimova juda qattiq turdilar. Chunki o'shiga bo'lgan voqeani aytib, tasvir ko'rsatib o'tirganimda yig'lab yubordi. Bu ayanchli ahvolni qanday e'tiborsizlarcha qarab qo'ydingizmi? Qo'ni-qo'shni qayerda? Aka-ukalar qayerga? Viloyat xotin-qizlar qo'mitasidan ishchi guruh tuzib, tumanga kelib, yaxshilab o'rgandilar-da-yu, buni viloyatdagi bolalar tibbiyot bo'limiga bola yotqizildi. Xonadondan olib chiqish ham oson bo'lmadi. U yerda qancha ishchi guruh bilan bo'lgan bo'lsak ham juda qattiq kurashib qarshilik qildi avvaliga. Keyinga ana shu 90-lar ko'ndirib, uni yo'q, biz doktorga ko'rsatmasak bo'lmaydi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bari o'sha yiqilib bo'lsa ham shu jarohatni olgan. Asorati qolmasin. Mayli, keling, shuni doktorga ko'rsataylik deb ko'ndirib olib chiqishga muvaffaq bo'lgan bizlar. Ötün narsalarını yıkıştırıp bir sunkeye de olup gitsin bura. Gözüm körmasın. Git! Bor! Bor, ona yukarıya bor. Hadi! Tamam, yok böyle. Kişkine bak, kendine mi yok kılası bunu? Kerge boradı bu. Sizin vurmadan kim iş ona düşüne kalır? Anlamak yok. Karan gavrap. Bor, sen ona yukarıya bor. Bor, sen ona yukarıya bor. Bakırmayın bunda. Shukronani oldinroq ham bir shunday otasi murojaat qilib, bunda ruhiy xastalik bor, bu uy nima sog'lom emas degan fikrni qilganlariga psixologga olib bordim, chizma chizdirib ko'rdilar. Qani san o'zing oilang to'g'risida chiz degan vaqtlarida otasini ham onasini ham qo'li yo'q, yeng ichida. Ta'riflashlariga qaraganda o'sha bor narsani ichga yoshirish ekanda, uni oriyatliligini qarang. Yiqilib tushdim, urilib ketdim deb. Yo'q, yo'q, unday emas. Bu oriyat emas, opa. Bu yerda o'sha otani bosimi. Ota aytadi, betonga urilib yiqildim deb aytasan. Yoki to'lorga yiqildim deb aytasan. Xuddi ana shu nima desa, so'zsiz qizcha o'sha narsani takrorlaydi. Qasdan urilganligi aniq bo'ldi. Ekspertizaga 2-3 marta bir olib borib, yelka qismida ikkita suyagan singanligi, boshiga nima har xil yegan shattalarni tirtiqlari borligi aniqlandi. Tanasida jarohat izlari eskidan ham toza bo'lgan jarohatlar ham hammasi aniq bo'ldi. Qasddan qilinganligi oydin ko'rinib o'tdi. O'zidan so'ragan vaqtda ham oshkor aytadigan bo'ldi. Xalq ta'limi bo'limining Vasileva homiylik bo'limining shikoyat xatiga asosan fuqarolik sudi ko'rib chiqdi. 12 sentyabr kunida uni sudi bo'ldi. Sud jarayonida aniq bo'ldiki, uni nafaqat onasidan tan jarohati olgan. U dadasi ham o'sha sudda bolani qattiq urib, asab
sistemasını hatto shikastlaganigacha o'zi tan oldi o'sha sudda. Bolani o'sha mehribonlik uyiga joylashtirish hamda otasini otalik huquqidan mahrum qilish qarori sud hay'atlari tomonidan qanoatlantirildi. Mehr oqibat yurakda bo'lmasa, qiyin ekan, mana ko'rib turibsiz. O'g'ay onaga nisbatan ham, otaga nisbatan ham jinoiy ish qo'zg'atilgan. Yaxshiyamki, shunaqangi bir fidoyi, jon kuyar insonlar bor ekan. Biz jamiyatimizning og'riq nuqtalarini, muammolarimizni shu kabi olijanob, xalqparvar insonlar orqaligina hal qila olamiz. Prezidentga katta rahmat bildirmoqchiman, chunki Xotin-qizlar qo'mitasiga, mutaxassislarga mana shunday vakolatni berib qo'yganliklari uchun. Agar bunday vakolat bo'lmaganda, tazyiq ostida hamma ham qola olmaydi. Mana hozir Respublika reabilitatsiya va moslashuv markazlari tashkil etildi. Hozir respublikamizning barcha viloyatlarida 194 ta markaz ishlaydi. Bizga murojaat qilayotganlar asosan mana shu oilaviy zo'ravonlikda tazyiqqa uchragan ayollar. Misol uchun mana shu murojaat qilgandan so'ng aniq qandaydir chora ko'rish mumkinmi? Mana bizda aniq qanday qilinadi? Anonim tarzda telefon qilishadi, maslahatini olishadi. Ular bilan telefon orqali kerak bo'lsa soatlab suhbatga kirishiladi. So'ngra ularni biz taklif qilamiz. Viloyatlarda bo'lsa, tumanlarda bo'lsa shu tuman viloyatni markazlariga taklif qilamiz. To'g'ridan to'g'ri yozuv chizuvsiz, hech qanday byurokratik to'siqlarsiz biz ayollarimizga to'g'ri yo'llanma berib, ko'mak berishimizga vakolatimiz bor. Bu yerda endi ayol kishi emas, misol uchun bola. Qo'shnisi agar murojaat qilganida yozmasdan biz qabul qilardik. Stressdan chiqish holatida yordam bergandan so'ng keyin tegishli idoralarga biz murojaat qilib, bu bolani taqdiriga yordam berishga ko'maklashishga bizning markazimizda vakolatimiz bor. Zo'ravonlikka qarshi yangi qonun qabul qilindi. Qolaversa bola huquqlari to'g'risidagi konvensiya bor. Har bitta inson, hammamiz ham ko'ksimizdagi vijdonimizni uyg'otishimiz kerakda. Shu qizchani, Shukronani balki meni qizim o'rnida bo'lib qolishi mumkin yoki jigarimning oilasida shu voqea sodir bo'lishi mumkin yoki yaqin insonim hayotida shu voqea sodir bo'lishi mumkin degan nuqtai nazar bilan qarasakgina o'zgalarni taqdiriga mas'ulligimiz oshadi. Faqat u mahalla maslahatchisi bo'lsin yoki mahalla oqsoqoli bo'lsin, u ulardan javob kutmasdan har birta fuqaro mas'ullikni, xushyorlikni avvalo o'zidan boshlashi kerak deb o'ylayman. Bugun qizaloqning kayfiyati ham, sharoiti ham mutlaqo boshqacha. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Juda ham sharoitlari yaxshi, bola xursand, zo'ravonlikdan bir yorug'likka chiqqanidan, shunday bir qorni to'yib ovqatlanayotganidan juda ham mamnun. Juda tulishib o'ziga kelgan, ancha o'ziga kelib qolgan tinchlikda mana shu barcha tarbiyachilarimizni onajon deb murojaat qiladi. Doim erkalanishni suyadi. Ko'zlarida hozir qandaydir bir uchqunni sezamiz. Qandaydir bir dunyoga qiziqish bilan, havas bilan, bir orzu niyat bilan qarayapti. Kelajakda kim bilasan desak, tikuvchi bo'laman deb yaxshi bir kasbni orzu qilayapti. U uchun o'qish kerak deydi. Vatan jonim, vatanim, ko'zim qonab kelganim. Istiqlolga kirgan O'zbekiston o'sham sen bahlol bahlina urayman mehrini vatan jonim vatanim O'zbekiston o'shanim sen o'xshaysan inimga maqtay butun olamga vatan jonim vatanim O'zbekiston o'shanim. Bolani begonasi bo'lmaydi deydiki, hamma uchun bola bo'lgan. Mana mehribonlik uyidagi xodimlar uchun ham bola, viloyatdagilar uchun ham hammasi uchun bola. Hayratda qoldim. Shunchalik anaqa bo'lar ekan. Mehr kuchi bu. Mehr kuchi u bir bola bir gul. Unga qanaqa e'tibor bersangiz, qanaqa parvarish qilsangiz, o'shanaqa qilib ochiladi. Agarda shu ishga jazm qilmaganingizda, menimcha o'zingiz kechira olmasdingiz, opa menimcha. Hozir sizni xursandchiligingizni, ayniqsa sizni xursandchiligingizni bir his qilishi o'zi bir dunyoda. Chunki siz boshdan oxirgacha voqeada ishtirokchi sifatida yoki bo'lmasa o'sha o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rgansiz-da hammasini. Hozirgi mana bu holatni ko'rib, biz bir soat, 2 soat ichidagi lavhalardan, xulosa. Qay darajada ta'sirlanamiz? Bular o'zlari har kuni kerak bo'lsa ko'rib shu holatda endi chekinmagan. Xudo rozi bo'lsin. Opadagi mehr o'sha qizni hayotga qaytarishga sabab bo'ldi. Mas'uliyat, juratingizga rahmat sizga opa. E'tiborsiz bo'lmaganingiz uchun. Shunday mehribon insonlar jamiyatimizda yanada ko'proq bo'lishini tilakdoshimiz bizlar. Mana shu qizaloq ham yurtimizning eng baxtli bolalardan biri bo'lsin va sizga ham kuch-quvvat tilaymiz.
Bugungi suhbatingiz va ishtirokingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.